Jahondagi so'nggi vaziyat. Janubiy Koreya Trampning hokimiyat tepasiga kelishi munosabati bilan Ukrainaga to'g'ridan-to'g'ri qurol yetkazib berish imkoniyatini qayta ko'rib chiqishi mumkin. Bloomberg. Janubiy Koreya rahbari Trampning pozitsiyasini hisobga olish kerak. Seul AQShning yangi saylangan prezidentining Ukrainadagi mojaroga yondashuvi Kiyevni boshqa davlatlar qo'llab-quvvatlashiga qanday ta'sir qilishini o'rganmoqda, deya qayd etadi agentlik. Bo'lajak tinchlik muzokarasi oldidan Ukraina hududlarini qaytarishni emas, balki xavfsizlik kafolatlarini birinchi o'ringa qo'yadi, deya ma'lum qildi New York Times nashri. Nashr bu haqida Ukrainaning ikki yuqori martabali amaldoriga tayanib xabar yozmoqda. Hududiy masala nihoyatda muhim, ammo bu ikkinchi masala. Birinchi masala xavfsizlik kafolatlari, dedi New York Times manbalaridan biri. Shuningdek, Kiyev uchun mojaroni muzlatish chizig'i mamlakat iqtisodiyotining tiklanishiga to'sqinlik qilmasligi muhim. Masalan, sanoat hududlari sarmoya kiritish uchun xavfsiz bo'lishi kerak. Qo'shma Shtatlar prezident Jo Bayden lavozimini tark etishdan oldin Shimoliy Koreyaga qarshi yangi sanksiyalar joriy qilishni rejalashtirmoqda, deya ma'lum qildi Bloomberg agentligi. Rossiya Qo'shma Shtatlarning yangi ma'muriyati bilan muloqot qilishga tayyor, dedi Rossiya tashqi ishlar vaziri Sergey Lavrov. Belarus rahbari Aleksandr Lukashenko Tramp boshqa davlatlarga ziyon yetkazmasdan Amerikani buyuk qilish rejalarini amalga oshirishga umid bildirdi. Men albatta u Amerikani buyuk qilishini istardim. Shu bilan birga bu bizga ham, butun dunyoga ham ziyon keltirmasligi hamda Rossiya, Xitoy bilan ziddiyatga sabab bo'lmasligi kerak, dedi Belarus rahbari. Polshada AQShning raketaga qarshi mudofaa bazasi ochildi, Bild nashri. Baza Rizdikovo shahrida Rossiyaning Kaliningrad viloyati chegarasidan 230 km uzoqlikda joylashgan. Shuningdek, bazada ballistik raketalarning parvozini aniqlash, kuzatish va yo'q qilishga qodir Aegis Ashore tizimi joylashgan. Bu Yevropada mavjud ikkinchi kompleksdir. Eron AQShni Isroilga harbiy yordamni to'xtatishga chaqirdi. AQShning moliyaviy, harbiy va logistik ko'magi bo'lmaganida Isroil rejimi G'azoda genotsidni amalga oshira olmas edi, dedi Eron vakili Suriya bo'yicha Ostonadagi majlisda. Agar Tramp harbiy yordam ko'rsatishni to'xtatsa, Ukraina bir necha oy ichida oddiy yadroviy bomba yaratishga qodir. Bu haqida Times nashri Ukraina mudofaa vazirligiga tayanib xabar bermoqda. Britaniya nashrining ta'kidlashicha, Ukrainaga 1000 kilometrgacha uchadigan ballistik raketalarni yaratish uchun 1 yildan kamroq vaqt kerak bo'ladi. Rossiya armiyasi Kupyanskka kirgani aytilmoqda. Ukraina tomoni esa buni rad etmoqda. Rossiya ommaviy axborot vositalarining xabar berishicha, Rossiya harbiylari Kupyansk yo'nalishida ilgarilab, Ukraina armiyasining dastlabki tayanch nuqtasini egallab olgan. Birinchi bo'linmalar 13 noyabr kuni kechqurun aholi maskanining sharqiy qismiga kirib borgan. Gap Oskol ko'lining chap qirg'og'ida joylashgan Za Oskoliya tumani haqida bormoqda. Biroq ma'lumotlarga ko'ra, ruslarning Kupyanskning chap qirg'og'ini to'liq nazorat qilayotgan haqida gapirishga hali erta. Jangchilar o'z pozitsiyalarida mustahkam o'rnashib olgan. Logistikani yo'lga qo'yish kerak, deyiladi Lenta saytidagi xabarda. Nega Kupyansk? Lenta sayti suhbatlashgan harbiy ekspertning so'zlariga ko'ra, Kupyansk Ukraina armiyasi uchun eng muhim logistika markazlaridan biri bo'lib, u juda muhim ahamiyatga ega. Ma'lumki, 2022 yilda biz Kupyanskda edik, lekin o'sha yilning kuzida ketishga majbur bo'ldik. Endi biz oldingi sezilarli miqdorda siljidik. Dushman qurshovga tushib qolishi mumkin. Bu Xarkov yo'nalishi bo'yicha oldingi siljish, deydi ekspert. Qarshi tomon nima deydi? Ukraina qurolli kuchlari bosh shtabi matbuot kotibi kapitan Andrey Kovalyovning fikrlariga ko'ra, Rossiya qurolli kuchlari Kupyansk mudofaasini buzib o'ta olmagan. Shahar Ukraina garnizoni tomonidan nazorat qilinmoqda. Bu sektorda rus armiyasining barcha hujumlari omadli qaytarilgan. Rossiyaliklar Kupyanskka kira olmadi. Shahar Ukraina qurolli kuchlari nazorati ostida qolmoqda, deya ma'lum qildi u.
Kovalyovning qo'shimcha qilishicha, Rossiya kuchlari 13 noyabr kuni 15 ga yaqin harbiy texnika, jumladan tanklar, piyoda jangovar mashinalar va mina tozalash mashinasi bilan hujumga o'tgan. Biroq Ukraina mudofaachilari ularni omadli qaytargan. Omadsiz hujumlar uyushtirib, shaxsiy tarkibni yo'qotgan rus kuchlari boshqa oldinga o'tishga urinmadi, dedi Kovalyov.